Sakrashini. Yomon sakradi. Jalab. Sekin, sekin. Mamlakat sinisi bo'lmasa kerak. Sekin, sekin shoshil. Mandan battar bo'lib borib. O'zlari. Mashina olmasdan kutib o'tiruvdim, birga olamiz deb. Ularni qara, gitara bor. Voy, mashina yarim soat olmasdan kutib o'tirdim. Shu, mana anaqasini ko'rsat. Bo'ylalarini. Revit bilan Asalli remixi. Inze Farruh aka, Inze Sherzod aka. It's me back time. To'xta, to'xta, мощный. Lekin rosa sizlarni kutdim mashina olmasdan. Ha, rosa kutdim. Bo'ldi. Xudo. Свежий садок ka tushasan, oy, masla садок ka. Короче, mana bunaqa qal'alarni orasida крепость damiz, zo'r bo'lyapti natijada. Ha, birinchi maydalar tushib turdi, mana уже sekin kattalar ham tushishni boshladi. Shersga, Shersga. Oxirisi bilan mana uchinchisi ham tushib qolgan. Olmay kutib turdim sizlarni. Короче, вообще zo'r zo'r manzarali joylar. Va o'sha легендарный Farruh aka. Tepaga chiqib qo'yib qarang. O'zlari qora ko'zlari, ishtonlari. Ey, hurmatli obunachilar, mana mazza bo'lyapti, вообще zo'r bo'lyapti lekin bor. Hop, 300 grammlik sazanimizni o'lchaymiz. Hop. 300 grammlik mana sazanimizni o'lchaymiz. Qani? Yetdimi 1,5. Sal katta. 1 kilo 585. 1,5 ne, u odamlarni ko'zida 300 gramm. Ha. Narsani tortding, 200 gramm derdi.